amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai bu mamlakatda iqtisod bugun ancha oyoqqa turib olgan ijobiy o'zgarishlarga qaramay 2014 yil ham ko'plab amerikaliklar uchun qiyin kechsa ajab emas ish topish juda qiyin keti b bilan yangi yilning birinchi kunida uchrashdik ellik bir yoshdaman baltemorda tug'ilib katta bo'lganman otam santexnik onam esa hamshira bo'lib ishlagan butun umr og'ir mehnat qilib yashadim bundan yarim yil oldin keti kotibalik ishini yo'qotdi 31 dekabr kuni ishsizlik uchun beriladigan yordam pulini ham qirqishdi. Qo'limga 332 dollar tegdi undan xarajatlarimdan qay birini to'lashni bilmay boshim qo'ydi. konservativ qarashdagi qonunchilar fikricha agar ishsizlarga 26 haftadan ko'proq pul to'lansa ular ish qidirmay qo'yadi yordam muddatini uzaytirib aslida ularga yordam berayotgan yo'q ishsizlar ham ularning haqlarini himoya qiluvchi faollar ham bunday fikrdan yiroq imtiyozlardan foydalanayotgan to'rt million odamning aksariyati jon deb ishlaydi deydi mutaxassislar ular uyda yotib olib televizor ko'radigan yalqov va tekin tomoqlar emas aksincha ertadan kechgacha ish topaman deb yugurib yuribdi kuni shu bilan o'tadi biskozi masalan haftasiga yigirma joyga ish qabul qilishni so'rab ariza topshirdi kecha ham bitta ariza yubordim ayni lavozimga menga o'xshagan yana sakkiz yuz oltmish besh davogar bor ekan mamlakat iqtisodiyoti oyoqqa turar ekan ishsizlarga ko'mak dasturini qo'llab quvvatlayotganlar kamayib ketgan yangi ish joylari yaratilayotganiga qaramay yigirma yetti haftadan ko'proq vaqt ishsiz yurganlar soni hamon yuqori amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai